Nikohda domla, endi u 90-yillarda aytayapman. Nikoh o'qitishdan avval kelin kuyovga kalimani talqin qildiradi. Iymonini yangilab olsin, yangi iymoni bilan nikohlansin deb turib, ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan rasululloh desa, kuyov qaytara olmayapti. La ilaha illa Alloh. To'rtta so'z ayta olmayapti. Ehtimol 100 ta qo'shiqda yotdan bilan, ehtimol 2 xil tilni bilan, lekin shu kalimani Alloh bermasa ayta olmasa ekan. Demak, siz meni amalim bor deb o'zingizga katta baho bermaslik uchun birinchi bilishingiz kerak bo'lgan narsa, bu ishni Alloh menga qildirdi deyishingiz kerak. Astagfirullah. Walakinnalloha habbaba ilaykumul iymana va zayyanahu fi qulubikum va karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Lekin Alloh sizlarga iymonni suyukli qildi va uni dillaringizga chiroyli ko'rsatdi, hamda sizlarga kufrni, itoatsizlikni va isyonni yomon ko'rsatib qo'ydi.